Olaveradi вообще закон turib. Yaxshi ekanmi? O'ynaymiz tashlab, mayda qilib tashlamasangiz bo'lmaydi-da, tog'a, u yorib olish kerak. Qimmati bo'lishi kerak to'plini. Tushunadi bolalarimiz. Yo sho'rva kirib sho'rva sotadigan bosdan bo'laman men. Yani qimmati bo'lsin, yorma bo'lsin, bitta bo'lsin, udar bo'lsin. Olib chiqib oling, necha pul bo'lsa beraman pulini. Ko'rdilaring mana har dolar o'zidan o'tadi-da. Biz arzon beraylik deymiz, mana bunaqa yigitlar kelib qimmati bo'lsin, zo'ri bo'lsin deyapti, ne iloji yo'q. Ay, uncha muncha hopslar sindirib yuboraman hamda, aka. Kelin bola ham o'y shoh aka deb yuborish kerak-da. Ko'k somsa, ashqoq somsalar juda sotgan bozorchi bolalarimiz biz ham. Joningdan aka. Hamisha martabalar ulug' bo'lsin, iloyim sizlarga o'xshab yorib bozorchi bo'laveraylik biz ham. Yashang. Yashang. Ya yorib yuborasiz, aytmaysiz, asal. Ya yo'q. Bo'ri boy yomon aytib. Bo'ri bo'layda, iya hamisha bo'ri bo'lay. Ayda ham yorib yuboradigan bo'ri bo'lay. Ya yo'q. Kelaverasizlar. El yurt alangali salom O'zbekistonimizga, kastim shim oladigan yangi yo'llarga, yorib yuboradigan kastim shimlar bor. Mana arzon qilib beradi. Optim narsa. Hamisha mana shu tog'aga kelaverasizlar. Mana shu tog'ani yoniga kelaverasizlar, yo'lida qilib beradi. Yo, bilyu. Tusik, paper, hamma yo'q bekor ekan mayka tusik. Bosh yettita sovg'a qo'shib beramiz. Yashang, shu aytdimmi? Menga 8 ta qilib yuboradi, klient chaqiryapman hozir. Yashang, ko'rasiz. Qaynatam amali o'tib qolibdi, gap yo'q. Hamisha ukam bor, bitta opam bor, bitta pochcham bor, bitta jiyanim bor. Qattiq hurmat qilmasang betingga qaramayman, hurmat qilgin. Dangal gapiraman, asalim.